E'tibor bering, Real Madridning birorta futbolchisi Ispaniya terma jamoasi safida jahon chempionatiga bormaydi. Ha, bu aniq bo'ldi. De La Fuente Ispaniya terma jamoasining jahon chempionatiga boradigan qaydnomasini e'lon qildi va undagi tarkibda birorta Real futbolchisi yo'q. Va bilasizmi, bu tarixda ilk marotaba sodir bo'lmoqda. Ya'ni Ispaniya terma jamoasi birorta Real futbolchisini chaqirmasdan ilk marotaba jahon chempionatiga ketyapti. Odatda hech bo'lmaganda bitta bo'lsa ham madridlik, ya'ni madridist futbolchi bo'lgan ekan tarkibda. Lekin bu safar bu an'ana buzildi. Barselonadan esa 8 ta futbolchi chaqirildi 26 talik tarkibga. Keling do'stlar, hozir sizlar bilan Ispaniya terma jamoasining jahon chempionatidagi eng optimal tarkibini tuzib chiqamiz va ularning imkoniyatlarini birgalikda baholaymiz. Undan oldin kanalimga obuna bo'ling, sababi bu yog'iga kontentlarimiz asosan mundial haqida bo'ladi. Unda boshladik do'stlar. Xo'p, boshladik. Optimal tarkibni tuzib chiqamiz. Dastlab darvozaga David Raya. David Raya bu mavsum Arsenal safida 50 ta uchrashuvda 28 ta qurg'u o'yin o'tkazdi. Premyer Liga chempioni, Chempionlar Ligasining finalchisi. Katta himoyaga o'tamiz. Markaz Amerik Laporte va Paul Kubarsi. Kubarsi xatolar qildi bu mavsum Barselona safida, lekin umuman olganda Kubarsining o'yini yaxshi darajada o'yin ko'rsatdi va De La Fuente ham Kubarsiga odatda yaxshi ishonch bildiradi. Va qanotlar, ikki qanot, o'ng qanotga Llorente, bu mavsum Llorente Atleticoda ajoyib versiyasini ko'rsatdi o'zini. Chap qanotga esa Alex Grimaldo bu mavsum Germaniya chempionatida Leverkusen safida 12 ta gol va 12 ta assistni qayd etdi. 24 ta golda qatnashgan. Kukurella ham bor, lekin ko'proq Grimaldo loyiq deb o'ylayman qanotga. Demak, yarim himoyaga o'tamiz. Yarim himoyaga biz ikkita tayanch qo'yamiz. Bittasi Rodri, Manchester City futbolchisi va Barselona futbolchisi Pedri. Pedri endi nisbatan markaziy yarim himoyachi bo'lib ham yuqoriga chiqib o'ynaydi. Yuqorida hujumkor yarim himoyachi sifatida yolg'on to'psizlik pozitsiyasiga chiqib o'ynaydigan futbolchi Dani Olmo. Demak, hujumga o'tamiz. Hujum ham yaxshi Ispaniya terma jamoasida. Dastlab wingerlar, o'ng qanotga Lamine Yamal, so'zsiz, shubhasiz. Lamine Yamal bu mavsum 39 ta golda qatnashdi, 22 ta gol va 17 ta assist. Bu shunchaki ajoyib natija. O'ng qanotga esa Nico Williams to'g'ri, oldingi mavsumlardagi formasida emas, xususan o'sha Yevropa chempionatida yondirgan Nico Williams emas, lekin jahon chempionatida undan ko'p kutilmalar bor. U bu mavsum 10 ta golda qatnashdi, 6 ta gol va 4 ta assist. Markaziy hujumga esa Mikel Oyarzabal menimcha De La Fuentening asosiy ishongan forvardi bo'ladi. Ham bu mavsum Mikel anchagina yaxshi harakat qildi. 28 ta golda qatnashdi, 21 ta gol va 7 ta assist. Bu ajoyib natija. Uning o'rniga Ferran Torres ham bor, endi rotatsiya qilib bemalol o'ynataveradi. Umumiy olganda bu trioning gollarini hisoblaydigan bo'lsak, 77 ta golda qatnashgan. Bu menimcha jahon chempionatida ishtirok etayotgan trio uchun, hujum triosi uchun ajoyib natija. Va mana shunday tarkib do'stlar, siz nima deb o'ylaysiz? Bu tarkib jahon chempionatida qanday natija qayd etadi? Umuman olganda favoritlarga raqobat taklif qila oladimi? Fikrlaringizni albatta kommentariyada qoldiring.